Mana bu Poco X7 Pro yangi chiqqan smartfon. PUBG'chilar uchun juda ham yaxshi smartfon deb bilaman. Hozir buni unpacking qilib ko'ramiz. Korobkasi ham sap-sariq, imенно sariq rangini zakaz qildim. Xo'p. Komplektidan faqatgina USB Type-C 90 wattli zaryadkasi chiqadi. Telefonning o'zini ko'rinishi wow, juda ham zo'r. Orqa qismi juda ham yoqdi. Yarim palasi qora, yarim palasi sariq. Kameralari katta ekan. Plastmassa, lekin dizayni juda ham zo'r ishlab qo'yishdi. Imенно mana shu sariq rangini zakaz qildim. Mana bu knopkasini ham ajoyib qo'yishdi. BlackRock knopkasini tilla rang qilishgan va ovozni baland past qilgan knopkasini qora qilib qo'yishgan. Va telefonning o'zi ekrani 120 Hz ishlaydi, IP68 sertifikati bor. Xo'p, PUBG'da 120 FPS mana shu smartfon o'yna oladi. Batareykasi 6000 mAh batareyka. Telefonni boru nima desa bo'ladi? Ishqalab ishlatasiz mana shu telefonni, ishqalab ishlatasiz. Chunki narxi uncha qimmat emas, $370 dan $400 va komplektidan mana shunaqa qora chexoli ham chiqar ekan. Matviy ekan. Qora chexoli lekin yomon emas ekan, yopishib turar ekan.